Global oziq-ovqat muammosi insoniyatning eng qadimiy va muhim global muammolaridan biri hisoblanadi. Jahonda oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarishning o'sishiga to'sqinlik qiluvchi salbiy omillar ham tobora yaqqol namoyon bo'la boshladi. Ular asosan tabiiy resurslarning cheklanganligi bilan bog'liq. Yana bir muammo iqlim o'zgarishi bilan bog'liq. Markaziy Osiyoda global isish jahon bo'yicha o'rtacha ko'rsatkichdan tezroq kechmoqda. So'nggi 30 yil ichida o'rtacha yillik harorat Selsiy bo'yicha 0.15 darajaga oshdi va prognozlarga ko'ra 2085 yilga kelib 2 darajadan 5.7 darajagacha ko'tarilishi mumkin. Baliq ovlash va akvakultura O'zbekiston Respublikasida oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarishning muhim tarmog'i hisoblanadi. Mazkur soha mamlakat aholisiga oqsilga boy, yuqori sifatli mahsulot yetkazib berib, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlab boradi. Ushbu tarmoqlar qishloq joylarida yangi ish o'rinlarini barpo etishi va shu orqali aholi farovonligini oshirishga hissa qo'shishi mumkin. Men o'zi talabaman. Talabalik chog'imda shu bir biznes qilish maqsadim bo'ldi. Yoshligimdan baliqqa qiziqqanligim sabab shu baliqchilik biznesini rivojlantirishni xohladim va shu biznesni boshladim. Hozirgi kunda 9 ta sadogimiz bor, forel baliqlarini boqyapmiz. Kelgusidagi rejalarimiz ishlab chiqarish hajmini yanada kengaytirib, boshqa davlatlarga eksport qilish maqsadimiz va rejamiz bor. Baliqchilik tarmog'ini davlat tomonidan har tomonlama qo'llab-quvvatlashi va yaratilayotgan imkoniyatlar natijasida mahalliy fermerlarda katta ijobiy o'zgarishlar bo'lishiga va ishlab chiqarish hajmini ortishiga sabab bo'lmoqda. Bugungi kunda ushbu tarmoqni barqaror rivojlantirish iqtisodiy islohotlarning ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylangan. Mana shu baliqchilik sanoatida kengaytirish uchun ishlayapmiz. Xo'jayinimga yordam bo'lsin deb, oilamga yordam bo'lsin deb. Bu baliqlarni vaqtida 3 mahal ovqatlantiramiz. Mehr bilan qarash kerak. Bolalarim ham menga yordamchi, meni yordam beradilar bolalarim. Men xo'jayinimga yordam beraman. Bugungi kunda tarmoqni barqaror rivojlantirishda ilmiy yondashuv muhim ahamiyatga ega. Bu borada Baliqchilik ilmiy tadqiqot instituti tomonidan olib borilayotgan ishlar alohida e'tirofga loyiq. Institut olimlari tomonidan yangi baliq turlarini iqlimlashtirish, innovatsion resurs tejamkor texnologiyalarni ishlab chiqish, baliqlar kasalliklarini oldini olish, baliqlar ozuqasi va oziqlantirish bo'yicha tadqiqotlar olib borilmoqda. Bu ishlarni amalga oshirishda Birlashgan Millatlar Tashkilotining Oziq-ovqat va Qishloq xo'jaligi FAO tashkiloti katta yordam bermoqda. FAO tomonidan amalga oshirilgan baliqchilikda akvakultura va qo'shilgan qiymat zanjiri sektori uchun milliy sharh va strategiya loyihasi doirasida institutda ixtiopatologiya laboratoriyasi tashkil etildi. Buning natijasida institut olimlari tomonidan mahalliy fermerlarga baliqlarni jadal usulda yetishtirish, oziqlantirish, ko'paytirish va turli kasalliklarning oldini olish bo'yicha ilmiy tavsiyalar berilmoqda. Vaqti ko'rib turganingizlar, xo'jaligimiz 2018 yilda davlatimiz rahbarini Namangan viloyatiga tashrifi davomida davlatimiz rahbariga loyihasi taqdim etilgan. Bu yerda biz baliqni ikra holatidan tortib, uni toki tovar baliq holatiga yetguncha zanjirni to'liq qoplaganmiz. Kelgusidagi rejalarimizda biz Yevropalik hamkorlar bilan mana shu Uchqo'rg'on tumani hududida yangi yem ishlab chiqarish korxonasini shu yaqin oylar davomida qurib ishga tushirib, mahsulot chiqarishni boshlaymiz va bu degani yemni tan narxi deyarli 50%ga pasayishiga erishamiz. Bu degani baliqni ham tan narxi pasayadi, xalqimizga arzon, sifatli mahsulot yetkazib berish imkoniyati juda ham kengayadi. Respublikada baliq va baliq mahsulotlarini ishlab chiqarishni oshirishda intensiv va yarim intensiv usulda baliq yetishtiruvchi korxonalar muhim ahamiyat kasb etmoqda. Ushbu yo'nalishda baliqchilik tarmog'i infratuzilmalari tiklanib, fermerlar malakasi muntazam ravishda oshirib borilmoqda va kooperatsiya usulida baliq yetishtirish bosqichma-bosqich joriy etib borilmoqda. Baliqchilik xo'jaligiga zamonaviy, barqaror intensiv texnologiyalarni joriy etish orqali baliq mahsuldorligini sezilarli darajada oshirishga erishilmoqda. O'zbekiston hukumati tomonidan Birlashgan Millatlar Tashkilotining O'zbekistondagi vakolatxonasi bilan hamkorlikda mamlakatimiz uchun 2030 yilgacha barqaror rivojlanishning keng ko'lamli maqsadlari ishlab chiqildi.
Bunda akvakulturani barqaror rivojlantirish va baliq mahsulotlari ishlab chiqarishni ko'paytirish yuzasidan quyidagi bir qator chora-tadbirlarni ishlab chiqish topshirildi. O'zbekistonda sun'iy suv havzalarini bosqichma-bosqich faollashtirish, akvakultura klasterlari sonini ko'paytirish va intensiv baliqchilikni tashkil etishga ko'maklashish, baliqlarning qimmatbaho turlarini ishlab chiqish hajmini oshirish, baliqni qayta ishlovchi tashkilotlar va omuqda yemlar ishlab chiqaruvchi korxonalar sonini oshirish. Baliqchilik tarmog'ini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash va amaliy ishlar natijasida O'zbekiston Respublikasida baliqchilik tarmog'i barqaror rivojlanmoqda. Bugungi kunda respublikada 63 ming gektar sun'iy va 537 ming gektar tabiiy suv havzalari mavjud. Hozirda 5700 dan ortiq baliqchilik xo'jaliklari faoliyat yuritmoqda. Ularning 175 tasi tabiiy suv havzalarida baliq ovlash bilan shug'ullanadi.